omad mendan bo'lma xafa ranjimagin yuzingni bura menga afsan sendan ko'proq otamning bir kulgani turi meni kutgan intizorim duo go'yim xokizorim bu dunyoda ular borim onajonim Alloh taolo suygan bandalarga dard beradi. Albatta unga sabr qilgan insonlarni esa Alloh taolo yaxshi ko'radi. Ilohim, har doim bergan dardiga ham sabr qilganingiz uchun farzandlaringiz nomlaridan sizga albatta o'z minnatdorchiligimizni yo'llab o'tamiz. Davlatim otam, savlatim otam. Davlatim onam, jannatim onam. Dunyoda shunday bir ulug' siymolar borki, bular oldida biz hammamiz ham birdek qarzdormiz. Bu insonlar otajon va onajonlarimiz hisoblanishadi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Barcha-barchangizga xush kayfiyat tilab qolamiz. Bugun Buxoro tabriklari YouTube kanalining ijodiy jamoasi Shofirkon tumaniga yetib kelganmiz. Bu yerda hozir ayni paytda tavallud ayyomlarini nishonlab turgan aziz otajonimiz, ya'niki Farhod akamizning tavallud ayyomlari munosabati bilan barcha farzandlar birlashgan holatda chiroyli surprizlarni tashkillashtirishgan. Demak, hozir Farhod akamiz chiqishlari bilan biz o'z dasturlarimizni davom ettiramiz va albatta chiroyli guldasta hamda joy namozlar, chiroyli shirinlik tortlari aynan otajon onajonlarga topshirilib, bugungi shodiyona kun munosabati bilan ularning yuzlariga ozgina bo'lsa-da kulgu tabassum ulasha olsak, biz bundan o'zimizni baxtiyor his etgan bo'lamiz. Demak, Farhod akamizning uchala farzandlari ham, Feruz akamiz ham, Zilola opa, Hilola opa ham ayni paytda tayyor holatda turibdilar. Demak, otajonimizni kutmoqdamiz. Ular chiqishlari bilan o'z dasturlarimizni boshlaymiz. Qani ketdik. Dada sizni yaxshi ko'raman buni ko'pam ayta olmayman Dada sizni yaxshi bilaman ko'z yoshimni ko'rsata olmayman kuchsizlikka yo'ymang otam ko'ngli bo'sh deb qo'ymang otam qalbimdagi mehrimga so'z bersam hech ham chiday olmayman Qorlari osmonim, salovati umonim, adajonim, otajon. Qorlari osmonim, salovati umonim, adajonim, otajon. Dadajonimni, otajonimni Ota jonim Hammaga assalomu alaykum deb qolamiz. Assalomu alaykum barcha yaqinlar. Bugun biz mana shu faizli xonadonga yaxshi niyatlar bilan tashrif buyurdik. Ya'niki ushbu xonadonning haqiqiy ma'nodagi sultoni hisoblangan Farhod akamizning bugungi tavallud ayyomlari munosabati bilan chin yurakdan tabriklash maqsadida Farhod aka sizni albatta bugungi tavallud ayyomingiz, payg'ambarimizga ummat bo'lgan shukrona kuningiz bilan tabriklash maqsadida tashrif buyurdik. Barcha mana shu yerdagi yaqinlaringiz nomlaridan sizni chin yurakdan tabriklab qolamiz. Farhod aka, sizga bir savolimiz bor. Toping Kimni nomidan sizni tabriklayapmiz? Zilola qizimni. Zilola qizimni ikkovini apamga. Tamom ha? Perajon o'g'lim. Perajon o'g'limni. To'g'ri topdim deb o'ylayapsizmi? Yana bilmadim lekin. Sardor kiyavim. Sunnat kiyavim. Demak, qaroringiz qat'iy to'g'rimi? Aynan mana shu farzandlaringiz nomlaridan tabriklayapmiz sizni to'g'rimi? Siz to'ppa to'g'ri topdingiz. Qarsaylar chalib qo'yishlaringiz mumkin. Barcha farzandlaringiz nomlaridan sizni chin yurakdan tabriklab qolamiz. Hozir siz kelguningizga qadar biz Feruz aka bilan gaplashganimizda bir narsani alohida ta'kidlab o'tdilarki, otajon va onajonimiz biz uchun eng qadrli insonlar. Ularning borliklari, bizni hamisha duo qilib yurishlari biz uchun eng katta baxt. Bugun otajonimning tavallud topgan kunlari, ularni bugungi shodiyona kun tavallud ayyomlari munosabati bilan chin yurakdan tabriklash niyatimiz bor deya albatta bizga aytib o'tdilar. Ushbu kunlarga yetkazgan Alloh taologa hamd va sanolar aytamiz. Farhod aka qizlaringizni qo'llarida turgan ushbu sovg'alar aynan sizga va onajonimizga topshiriladi. Marhamat, qarsaklar sadosi ostida tabriklaymiz deya qutlab qo'yamiz bir ovozdan.
birozdan tabriklaymiz deya qutlab qo'yamiz. Bularni hamma-hammasi sizning xursandchiligingiz uchun. Siz doimo xursand holatda yursangiz, Farovatxon onajonimiz bilan birgalikda doimo farzandlar duo qilib yursangiz, ular uchun eng katta baxt mana shu ekan. Qolaversa, siz aziz onajonlarimiz, Farovatxon onajon, eslab ko'ring, farzandlaringiz bolaliklarini eslab bilasizmi? Beshiklar tebratganingizni eslab bilasizmi? Bir qo'lingizda dunyoni, bir qo'lingizda beshikni tebratib, yemay yedirib, kiymay kiydirib, go'zal tarbiyangizni ayamagan holatda katta qilgan ekansizlarki, bugungi kunga kelib mana mevasini ko'rib turibsizlar, ilohim bardavom bo'lsin. Barcha farzandlaringizni baxt va kamolni ko'rib yurish baxti sizlarga nasib va ro'za aylasin deya niyatlar qilib qolamiz. Ota-ona deb yig'lamagan yurak yurakmas. Ota-onamsiz kirsam jannat kerakmas. Ko'z yosh to'kar mening qilgan nolam uchun. O'zi yemaydi deydi faqat bolam uchun. Men berayin savobimni sizlar uchun. Jannatlardan o'zga tilak emas. Ota-onamsiz kirsam jannat kerak emas. Makka-yu Madinaga o'zim olib boray. Yuragimga Alloh nomini solib boray. Otajon sizning ham, onajonimning ham duosini olay. Yulduz oysiz falak emas. Ota-onamsiz kirsam jannat kerak emas. Ushbu so'zlarni barcha farzandlar nomlaridan qabul qilasiz. Feruza akamiz boshlarida, Zilola opa, Hilola opa boshlarida, kelin va kuyovlaringiz boshlarida hamisha omon bo'lishingizni chin yurakdan niyat qilib Alloh taolodan so'rab qolamiz. Hozir yuragingizdan nimalar o'tyapti? Kutganmidingiz shunaqa bo'lishini? Sizlar bilan sizni qarshi olishlarini, yuragingizdan nimalar o'tayotgan bo'lsa, bemalol ularga yo'llab o'tishingiz mumkin. Marhamat. Avvalambor rahmat, nurlarimga, qizlarimga, umringizga, avvalambor rahmat, qilibni qiyan yushirgan barcha-barchaga rahmat. Sog'lig'i salomat kelinlarim, qizlarim, kelinim, o'g'lim, hammasi baxtli, saodatli bo'lsin, yashasinlar doim. Sizlarga hurmatli bo'lib, mana shunday rahmat qiling, hamma nimalarni yubotib bersin. Katta rahmat. Rahmat deymiz kategoriya, rahmat. Hamisha sog'-salomat bo'linglar. Farovatxon onajon, agarda Farhod akamizni tabriklovchi chiroyli so'zlaringiz bo'lsa, bemalol siz ham yo'llab o'tishingiz mumkin. Marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Mana bu kech yig'ilishimizdan maqsad xo'jayinimni 61 yoshliklari sabab bilan yig'ilganmiz. Men bu kishini mana shu farzandlarimni hammasini baxtini doimo ko'rishini hammaga nasib etsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Hamisha baxtimizga sog' bo'ling, salomat bo'ling. Axiriyat deganda qo'ying. Rahmat deymiz kattakon, rahmat. Yaxshi kunlar xonadoningizda bardavom bo'lishini tilab qolamiz. Albatta Feruz akamiz ta'kidlab o'tdilar, otajon onajonimiz bizni voyaga yetkazgunga qadar ko'p qiyinchiliklar boshlaridan kechirganlar. Mana shu barcha qiyinchiliklaringiz ortda qolgan rosbosini bundan buyog'iga mana shu yerda o'ynab kulib yurgan jajjishirim nevaralaringizni ham, farzandlaringizni ham albatta baxt va kamolni ko'rib yurish baxti, nevaralaringizni kelajakda chiroyli baxt koshonalariga kuzatib qo'yish baxtiga ham muyassar bo'linglar degan niyatlar qilib qolamiz. Ilohim ko'z tegmasin, hozirgi chalinadigan qarsaklar aynan sizlar uchun chalinadi. Qarsaklar eshitilmayapti. Rahmat. Farhod aka xursand bo'ldingizmi? Lekin biz ozgina onajonimizdan ham xafa bo'ldik. Hozir sizni 61 yosh dedilar. Feruz akadan ham xafa bo'ldik. Bilasizmi nimaga? Sizni albatta yoshingizni biz so'radik. Feruz akamiz ham xuddi 61 yosh dedilar onajonimizda. Lekin siz umuman 61 yoshga o'xshamaysiz. Siz 18 yoshli o'g'londa turibsiz. Ilohim har doim yosh ko'rinib yuring. Ilohim mana shunday yaxshi kunlar xonadoningizda bardavom bo'lishini tilab qolamiz. Alloh taolo suygan bandalarga dard beradi. Albatta unga sabr qilgan insonlarni esa Alloh taolo yaxshi ko'radi. Ilohim har doim bergan dardiga ham sabr qilganingiz uchun farzandlaringiz nomlaridan sizga albatta o'z minnatdorchiligimizni yo'llab o'tamiz. Hozirgi navbatni esa Feruz akamizdan boshlaymiz. Marhamat, tilaklarni yo'llab o'tishingiz mumkin. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Doim boshimizga sog' bo'lsinlar. Navralarni boshiga, bizani boshimizga. Hammalar xush kelibsizlar. Kelganlar uchun rahmat. Rahmat. Yuzga kiring, doim sog' bo'ling boshimizga dadajon. Rahmat deymiz kattakon, rahmat. Chiroyli niyatlarga ko'z tegmasin, biz ham qo'shilib qolamiz va albatta endigi tabrik so'z navbatini Zilola opamizga berib qolamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Fantastik. Mehmonlar, mana bugungi yig'ilishimiz sababchisi dadajonim. Dadajonim, ilohim yuzga kiring. Onajonim bilan biz farzandlarimizni
baxt kamolini ko'rib yurish doim nasibingiz aylasin. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz. Doimo boshingizga sog' omon bo'lib, biz farzandlaringiz boshiga sog' salomat bo'lib yuring. Kasal bo'lmang. Biz sizlarni yaxshi ko'ramiz, dadajon, nanajon. Rahmat deymiz, katakon rahmat. Chiroyli niyatlarga ko'zlar tegmasin. Endigi so'z navbati esa Hilol opamizga. Hilol opa, marhamat. Tabrik so'zlaringizni yo'llab o'tishingiz mumkin. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli aziz mehmonlar. Xush kelibsiz. Mana bugun dadajonimni 61 yoshliklariga men akam, opam bilan shunchalik xohlagandek surpriz qilib dadajonimni bizani yemak yedirdilar, kiymak kiydirdilar, shu yoshga yetkirdilar. Dadajon, biz sizni yaxshi ko'ramiz. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Onam bilan qo'sha qaringlar. Nasib bo'lsa farzandlarimizni nikoh to'ylarida ham yonimizda o'tirish hammalaringizga nasib qilsin. Yo'qchilikda sabr qil degan, to'qchilikda shukr qil degan, ne bo'lsa ham Allohdan bilgan davlatimsiz, davlatim otam, yer u ko'kda ijobat qilgan, tilagimni muhayyo etgan, hammasini Allohdan bilgan davlatimsiz, davlatim otam. Kasal bo'lsam bo'lib parvona, ko'nglim olar sekin pinxona, shifo so'rab har kun duoda davlatimsiz, davlatim otam. Onam bilan bo'lsangiz shodon, hajga bir bor jo'natay shu on, duodasiz shunda ham hamon davlatimsiz, davlatim otam. Sizlarni yaxshi ko'raman, nanajon, dadajon. Rahmat deymiz, katakon Farhod aka. Biz Hilol opamiz bilan telefonda gaplashganmiz. Sizlar haqingizda albatta yuraklaridagi bor gaplarni aytganlar. Albatta o'sha paytda bizga so'z bersangiz, hayajondan hamma gapimizni ham ayta olmasligimiz mumkin. Shuning uchun bitta maktub yuboramiz. Barcha farzandlar yozganmiz dedilar. O'sha maktubni ruxsat bersangiz o'qib beramiz. Bo'ladimi? Assalomu alaykum, biz uchun qadrli bo'lgan mehribonimiz, aziz insonim, jannatdagi gullar kabi go'zalimiz, xurlar kabi betakrorimiz bo'lgan mehribon onajonimiz, g'ururi tog'lardan baland bo'lgan qadrli otajonimiz. Bugungi shukrona kuningiz, go'zal yoshingiz bilan sizni samimiy muborakbod etamiz. Dadajon, sizday inson biz uchun hech qayerda yo'q. Baxtimizga doimo sog' salomat yuring. Sizlar boshimizdagi tojimizsiz. Hamisha har dam o'zingizni ehtiyot qiling. Sizga bo'lgan mehr muhabbatimni tasvirlashga so'zlar ham kamlik qiladi. Parvardigor sizday insonni bizga ota qilib berganiga, onajonimday insonni bizga ona qilib berganiga ming shukronalar keltiraman. Sizday insonlar biz uchun hech qayerda yo'q. Doimo baxtimizga har doim sog' salomat yurishingizni chin yurakdan namozlarimizda so'rab qolamiz. Ba'zan ko'ngingizni og'ritgan bo'lsak, bilib bilmay bir gapni ikki marta qaytargan paytingizda ovozimiz ko'tarilgan bo'lsa, bundan ranjib qolgan bo'lsangiz, sizlardan kattakon uzr so'raymiz. Dadajon, bugungi tavallud topgan kuningiz yana bir bor muborak bo'lsin deya xatlarga yakun yasaganlar. Ushbu so'zlarni qabul qilasizlar. Bugun xursandchilik kuni, to'g'rimi Farhod aka? Bugungi xursandchilik kunini yanada boyitish maqsadida farzandlaringizning keyingi iltimoslari bor. Ya'niki otajon onajonimizga, kelgan yaqinlarimizga shunday bir sho'x tarona qo'yib beringlar, chiroyli raqslarga tushsinlar dedilar. O'tirgan joyingizda bo'lsa ham, turib bo'lsa ham qo'lingizni yuqori ko'tarib raqslarga tushsangiz farzandlar uchun eng katta baxt mana shu ekan. Agarda ruxsat bersangiz, hozir hammani raqslarga chorlaymiz. Bo'ladimi? Davlatim otam, savlatim otam. Davlatim onam, cennetim onam. Davlatim otam, savlatim otam. Davlatim onam, cennetim onam. Cennetim onam.
savlatim otam, savlatim otam, davlatim onam, cennetim onam, davlatim otam, savlatim otam, davlatim onam, cennetim onam, cennetim onam. Davlatim otam, savlatim otam, davlatim onam, cennetim onam, davlatim otam, savlatim otam, davlatim onam, cennetim onam, cennetim onam. Mehmonimiz bo'lar, xudo bo'lar, tabiiylar, og'aylar, avlodlar. Xush kelibsizlar mana bugun Farhod og'amizning 61 yoshlariga. Xudo xohlasa o'sha 100ga kirsinlar. Kelasi yilda ham hammamizda 100ga kirganlariga ham hammamizni Alloh qilib yetkazsin. Nishonlaylik shu tug'ilgan kunlarni. Mana bu insonlarga ham katta rahmat. Charchamanglar. Sizga xudo sog'ligini bersin hozir. Charchamang. Salomat bo'ling. Sizga ham rahmat. Sağ olun. Bravo. Sağ olun. Assalamu alaikum aziz mehmonlar, opa singillar, opa andalar. Mana bugun bachamizni 61 yosh kiribdilar. Ilohim muborak bo'lsin bu yoshingiz. Yoshingizga yosh qo'shilsin. Opam bilan baxtli, saodatli bo'linglar ilohim. Alloh qancha umr bergan bo'lsa ilohim, qolgan umringizni ham mana shu farzandlaringiz, nevaralaringiz bizlar bilan birgalikda chiroyli hayot kechirishingizni Allohdan so'rab qolaman. Dunyoda eng baxtli odam kim deganda otam bor meni degan. Kim boy deganda otam bor meni, onam bor meni degan. Yo'qsa men yoshaga havasim kelibdi. Ota-onalari Allohga behisob shukr yashayaptilar, yuraklari urib turibdi. Hozir agar seni ota-onang bo'lganda nima qilarding deganda bilmadim. Dunyoda eng baxtli ayolman, eng baxtli farzandman deb ota-onamni bag'rlab bag'rimga bosgan bo'lardim. Ilohim sog' bo'ling. Sog'ligingiz tiklansin. G'am, tashvish, dard ko'rmang. Dunyodagi chiroyli hayot ilohim hammamizga qo'shilishib sizga ham opamga ham nasib etsa ilohim. Berjon ishlarini rivojini berib bitta o'g'il ilohim bizlardan ko'payishsin. Ularni huzur halovatlarini, qizlarimizni, kuyovlarimizni, nevaralarimizni huzur halovatini ko'rib yashashini Allohdan so'rab qolaman. Ilohim tan jonlaringiz sog' bo'lsin. Borlaringizga shukr. Faxrlanaman sizlarday pochchom opalarim borligidan, jiyanlarim, jon jigarlarim, qudandilarimiz borligidan barchalaringizdan faxrlanaman. Barchalaringizga kattadan katta rahmat. Mana shularni hurmat qilib kelgan barchamiz mehmonlarga Allohning rahmatlari bo'lsin. Hammalaringiz xush kelibsizlar. Rahmat. Assalomu alaykum. Kelgan qo'shnilar, xudojonlar. Mana bugun xudomizni, xudojonimizni tug'ilgan kunlari ekan, muborak bo'lsin. Bir yoshingizni ham mana shunday hammamiz birgalikda
nishonlashni Xudo nasib qilsin. Ana Xudom bilan bundan buyoqdagi umrlaringizni rohat, farovatda farzandlaringizni huzur g'alovatini ko'rib yashanglar. Doim birgalikda bo'lsin. Mana bu navaralaringizni, ana kelinimni hamma oila a'zolarim nomidan tabriklayman. Sardorjon o'g'illaringiz kelmadi, domodlaringiz endi yo'llarini endi biza bosishga harakat qilamiz. Ana navaralarim kelinim bilan yuzlardan o'shib keting. Eng yomon kunlaringiz ana shunday bo'lsin. Xudojon, xudochiligimiz ming yilchilik bo'lsin iloyim. Doim xonadoningizga xayr baraka, mana shunaqa yaxshi kunlar bo'lsin endi bundan buyog'iga. Huzur halovatda yashanglar iloyim. Birgalikda bo'laylik. Navaralarim chimliq to'ylariga ham bo'sh bo'lib o'tiringlar, nasib bo'lsa. Birgalikda rahmat. Bizga kiring. Rahmat deymiz kattakon, rahmat. Farhod aka, hozir aytilayotgan barcha niyatlar hammasi sizni xursandchiligingiz uchun. Biz Farhod aka har bitta tabrikka borganimizda o'sha oilani, xonadon ahlini so'rab surishtiramiz. Sizlar haqingizda ham zo'r-zo'r so'zlar eshitdik. Farhod aka, bilasizmi, sizni bitta siringiz ochilib qoldi biz sizni surishtirganimizda, bilasizmi? O'sha sirni o'zingiz bilasiz, lekin Farhodxon onajonimiz bilmaydilar. Hozir maylimi o'sha siringizni aytsak? Endi aytsak bo'ladi, ha? Endi aytaversak bo'ladi, mana o'zingizdan so'rayapmiz. Bizga yetkazilgan ma'lumotlarga ko'ra, sizni Zilol opa, Hilol opadan tashqari yana bitta qizingiz bor ekanlar, to'g'rimi? To'g'rimi shu gap? Mana o'zlari ta'kidlab turibdilar, to'ppa to'g'ri deyaptilar. O'sha kishining ismlarini endi onajonimizga aytmasangiz bo'lmaydi. Yo'q, Zilol opa, Hilol opadan tashqari yana bitta qizingiz bor ekanlar. Eslab ko'ring yoshlikni. Eslolmayapsizmi? Hozir ismlarini aytsak eslaysiz. Gulnoza opachi, qizingizmi? Gulnoza opa qizingizmi? Albatta. Feruz akamiz ta'kidlab o'tdilarki, otajon onajonimiz kelinlarni qiz sifatida, kuyovlarni o'g'il sifatida tan olganlar dedilar. Hozirgi so'z navbatini esa Gulnoza opamizning o'zlariga berib qolamiz. Marhamat. Rahmat menga siz berganlaringiz uchun. Men bu jonim tabriklayman, yuzga kirsinlar. Oy jonim bilan har doim boshimizga sog' salomat bo'lib yursinlar. Mana shuna beralariga, to'ylariga katta kelin bo'lib, kiyov bo'lib o'tirganiga hammalaringiz bosh bo'lib o'tirishlaringizni tilab qolaman. Ilohim aytganingiz kelsin. Rahmat. Farhod aka, farzandlaringiz bir narsani alohida ta'kidlab o'tdilarki, nasib bo'lsa, eng katta niyatimiz bor, otajon onajonimizni umra haj safarlariga yuborish niyatimiz bor dedilar. Mana shu niyatlarga ham Alloh taolamiz yetkarsin. Nasib bo'lsa, siz hojiota bo'lib, onajonimiz hojiona bo'lib, aeroportdan kelganlaringizni ham shunday kutib olish vaqti hamamizga nasib ro'zi aylasin. Hozirgi chalinadigan qarsaklar sizlar uchun chalinadi. Ilohim, doimo sog'lik, salomatlik sizlarni hech qachon tark etmasin degan niyatlar qilib qolamiz. Alloh taolam uyingizga nur, qalbingizga huzur, oilangizga baxt, o'rningizga taxt, ishingizga omad, qo'lingizga daromad, yaqinlaringizga quvonch, farzandlaringizga bo'lgan ishonchni hamisha mustahkam aylashini tilab qolamiz. Yana bir bora tavallud topgan kuningiz muborak bo'lsin. Bunaqa kunlar, mana shunaqa shodiyona kunlar, muborak kunlar ayni paytda sizga nasib ro'zi aylab turgan ekan, kelajakda ham chiroyli katta-katta to'ylarga ham Alloh taolamizni yetkarishini yaratgandan ezgu niyatlar ila so'rab qolamiz. Hozir esa esalik uchun fotosuratlarga hamma yaqinlaringiz bilan birgalikda tushishingiz mumkin bo'ladimi? Marhamat. Qorlari osmonim, salomati omonim, adajonim, otajon. Qorlari osmonim, salomati omonim, adajonim, otajon. Dadajonim, otajonim. Dada jonim, ota jonim, ey.